O'zing chaqir, Javo. Men so'zini bilmayman, sen chaqir. Manmi? Ha? Hop, hop. Домовой chaqiradigan bo'lsa, hech qaysimiz tinch qo'ymaydi keyin. Так что ehtiyot bo'linglar, iltimos. Voy! Shamda o'zi o'chib qoldi. Qo'rquvrasanlar ekanda bo'lmagan narsaga ham. Bo'pti, oyim chaqirganlar, ertaroq uyga borish kerak. Turlaring. Xullas, poyga o'ynaymiz. Kim birinchi borish? Ketdi. Javoni uyidimi? Ha, ha, Javorniki. O'zi qani? Subhanalloh, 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 subhanalloh. Alo, Ruxsor, Javo yo'q. Nima? Alo, Ruxsor, Javo yo'q. Nima? Uchalamiz uch xil joydan qidirishimiz kerak. O'shanda vaqtdan yutamiz. Ketdim. Javo, qayoqdasan? Ko'zlarim bo'sh, lekin ko'r bu yurak. Javo. Voy. Ha, g'ulom tinchlikmi? Qattiq yuribsan, hamma seni qidiryapti. Biri tortib qaysini. Ruxsora? Tinchlikmi? Biz seni qidirib yuribmiz. Yur. Nima gap? Javo, Nima bo'ldi? sen nima qilyapsan bu yerda? Sen hamma qidiryapti. Yur. Man topdim. Men topdim Javoni. Shu yerda Shu yerda ekan. Voy, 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 qani shu yerda edi-ku hozir.